oqsillar oqsillar tarkibida asosan beshta elementni tutuvchi e, ya'ni uglerod kislorod vodorod azot va oltinyugurtni o'zida saqlovchi yuqori molekulyar biologik polimerlar bo'lib tarkibida yigirma xil aminokislotalar uchraydi ular birinchi darajali biologik ahamiyatga ega ekanligi uchun proteinlar ya'ni protos degani birlamchi yoki muhim degan ma'noni bildiradi proteinlar deb ataladi tirik organizmlar hayotiy jarayonlari ko'p jihatdan oqsil moddalarga va ularning biologik funksiyasiga bog'liqdir oqsillar viruslar va barcha tirik organizmlar hattoki bakteriya zamburug' o'simliklar hayvonlarning tarkibiy ajralmas qismi hisoblanadi hujayrada yuz beradigan kimyoviy o'zgarishlarda ham oqsillar ishtirok etadi oqsillar polimer moddalar bo'lib ularning monomerlari aminokislotalardir aminokislotalar kichik molekulalar organik birikmalar bo'lib organik karbon kislotalarining hosilalari hisoblanadi tirik organizmdagi oqsil turlarining xilma xilligi oqsil tarkibiga tar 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 kiruvchi aminokislotalarning turli variantlarda kombinatsiyalar hosil qilish tufayli ta'minlanadi aminokislotalar molekulasi barcha aminokislotalar uchun bir xil bo'lgan ikkita qismdan amino guruh hamda karboksil guruh qismlaridan iboratdir va har bir aminokislota uchun o'ziga xos bo'lgan qism ya'ni radikal mavjud bo'ladi o'simlik va ko'pchilik mikroorganizm hujayralaridagi oqsillar tarkibiga kiruvchi barcha aminokislotalar tabiatda uchraydigan boshqa moddalardan sintezlanadi biroq bu xususiyat odam va hayvonlarda ayrim qifchinliklardan tashqari mavjud emasdir odam va hayvonlar bir necha aminokislotani boshqa organik moddalardan sintezlay olmaydi bu aminokislotalar organizmga faqatgina ovqat orqaligina qabul qilinishi kerak bu amin bunday ovqat orqali qabul qilinadigan organizmni no o'zida sintezlanmaydigan aminokislotalar almashmaydigan aminokislotalar deyilib ularga val, valin leytsin izolizinmetianrianin triptofan hamda fenilalanin kabi -ka -ka sakkizta aminokislota kiradi qolgan o'n ikkitasini biz uglevodlardan va yog'lardan hattoki nuklen kislotalaridan ham almashtirib o'zimizga sintezlay olishimiz mumkin oqsillarning tuzilishi tarkibida aminokislotalar o'zaro peptid bog' hosil qilib birikadi shuning uchun oqsillar polipeptidlar deb yuritiladi bunda qo'shni aminokislotalarning birikishidan bir molekula suv ajralib chiqib ketadi aminokislotalarning o'rtacha og'irlik og'irligi bir yuz o'ttiz sakkizga teng bo'lsa oqsil tarkibidagi aminokislota qoldig'ining o'rtacha massasi bir yuz yigirmaga tengdir sababi o'n sakkiz ayiruboramiz suv massasini hisobiga oqsil molekulasida aminokislotalarning joylashish tartibi turning o'zgarmas xossasi bo'lib oqsil sintezi vaqtida dnkdagi dagi irsiy axborot asosida tuziladi har bir oqsil molekulasi o'ziga xos oz tuzilishga egadir organizmning hujayralaridagi oqsillar ya'ni ular fermentlarmi gormonlarmi xullas bir xil funksiyani bajarishga qaramasdan ularning tarkibi aminokislotalarning tarkibi bo'yicha o'zaro farq qiladi turlar bir biridan kelib chiqish jihatidan ancha uzoq bo'lsa ularning oqsillar orasidagi farq ham shunchalik katta bo'ladi oqsil molekulasi tabiiy tuzilishini yo'qotishi denaturatsiya deb ataladi denaturatsiyaning yuqori denaturatsiyani yuqori harorat kimyoviy moddalar nurlanish va boshqa omillar ta'sirida keltirib chiqara chiqishi mumkindir oqsillarning funksiyalari xilma xil funksiyalar bajarish jihatidan biopolimerlar ichida eng birinchi o'rinda turadi birinchi funksiyasi plastik funksiya oqsil hujayraning barcha membranali tuzilmalarini asosini tashkil etadi masalan kollagin oqsili biriktiruvchi to'qimani keratin oqsili sutemizuvchilar juni tirnoqlari qushlarning patlarida bo'lsa elastin oqsili paylar qon tomirlar devorini tarkibiga kiradi hujayraning sitoskelet elementlari tubulin oqsilidan tuzilgandir bundan tashqari oqsillar xromosoma hamda ribosoma tarkibiga ham kiradi ikkinchi vazifasi fermentativ funksiya fermentlar plastik va energetik almashinuv reaksiyalarida katalizatorlik vazifasini bajaradi barcha fermentlarning tabiati oqsil tabiatlidir har bir ferment ma'lum bir moddaga ta'sir ko'rsatadi va ma'lum tipdagi reaksiyani tezlashtirib beradi xolos transport funksiyasi umurtqali hayvonlar qonida gemoglobin umurtqasiz hayvonlar qonida esa gemotsianin muskul to'qimasida mioglobin gazlar almashinuvini ta'minlab beradi ya'ni kislorod va karbon tangidridning transportini ta'minlab beradi qon plazmasi oqsili albumin bu albumin lipidlar yog' kislotalar va boshqa biologik faol moddalar transportini ta'minlab beradi <laughs> hujayra membranasi oqsillari esa membranalar orqali moddalarni o'tkazish vazifasini bajaradi navbatdagi vazifa himoya funksiyasi hisoblanadi oqsillarning antitana antitoksin interferon oqsillari organizmni yot moddalardan himoya qiladi qon tarkibidagi immunoglobulin oqsili qonga kirgan virus va bakteriyalarni tanib zararsizlantiradi qon plazmasi tarkibidagi fibrinogen trombin oqsillari qonning ivish xossasini ta'minlaydi taksin funksiyasi ya'ni zahar funksiyasi ayrim hayvonlar o'zini dushman dushmanlardan himoya qilish uchun maxsus oqsilsimon zaharlar ishlab chiqaradilar botulizm vabo difteriya kasalligini chaqiruvchi mikroblarning zaharlari ham hattoki oqsil tabiatga egadir Gumaral funksiya garmonlardan insulin somatotropin vazopressin kabi garmonlar oqsil tabiatga ega garmonlar hisoblanadi muskul hujayralar tarkibiga kiruvchi aktomiyazin aktin hamda miyazin oqsillar kompleksi aktomiyazin deyilib atf energiyasi hisobiga muskullarning qisqarishini ta'minlaydi va bu oqsillarning harakat funksiyasidir endi energetik funksiyasi bilamizki 1 gram oqsil to'liq oksidlanganda ya'ni parchalanganda 4.1 kilokaloriya energiya yoki 17.6 kilojoul energiya hosil qiladi oqsillar haqidagi darsimiz shundan iborat